Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Didar ko'rsatuvi yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimizning aziz mehmoni yaqinda mana 20-22 sentyabr kunlari Toshkentda sportning dzyudo turi bo'yicha o'tkazilgan Toshkent Grand Prix musobaqasining mutlaq g'olibi, chempioni, Amudaryolik chempion yigit Sharofaddin Boltaboyev. Sharofaddin, studiyamizga xush kelibsiz. Sizni ko'rib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Haqiqatan mana siz mana shu Grand Prix'de munosib qatnashib, mana shunday bir g'olib qozondingiz, rekord o'rnatdingiz, chempion bo'ldingiz. Biz bundan faxrlanamiz. Siz Amudaryolik farzand. Mana shunday sovringa ega bo'lganingizdan, mana shunday chempion bo'lganingiz bilan butun Amudaryo xalqi siz bilan faxrlanadi. Endi keling, bir dildan bir ko'ngildan bir suhbat qursak siz bilan. Sharofaddin, bir yoshlik davringizni gapirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum, rahmat. Ushbu ko'rsatuvga taklif qilganlaringizga suhbatni men ham xohlayman. Biz yurtdoshlarimiz bilan suhbat qilishdi. Yoshlikdan keladigan bo'lsak, yoshlikdan nima qiziq bo'ladigan bo'lsa, birinchi sportga kirib kelishim, maktabga borishim, mana shu Amudaryo tumanida tug'ilib o'sganim. Men birinchi sportga kelishim 3 yoshimda boshlangan. Ha. 3 yoshligimda endi menga endi o'zim hech yaxshi eslamayman, endi ozgina eslayman. Sport kirib kelganimda 3 yoshligimda borib faqat stolda uxlaganman. Uxlaganman, 1 yil uxlaganman, shu borib faqat uxlash bilan o'tgan. Keyin 4 yoshligimdan boshlaganman birinchi mashg'ulotlarni. Menga o'zim qatori ra'nimam kelgan. Men bilan ishlaydigan param kelgan. Shu bilan ishlashni boshlaganmiz, trenerlik qilish sekin. 4 yoshligimda. 5 yoshligimda birinchi musobaqada 18 kg vaznda Amudaryoda bog'chalar o'rtasida birinchi sonli bog'chada ta'lim olardim. O'sha bog'cha birinchi sonli bog'cha nomidan tushib, birinchi musobaqamda 18 kg vaznda birinchi o'rinda olganman. Keyin shu bolalar va o'smirlar sport maktabida shug'ullanib boshlaganman dzyudo turi bilan. Sharofaddin, birinchi ustozingiz kim? Birinchi ustozim o'zim dadam Alisher Rahimov. Birinchi men shu sportga meni qiziqtirgan, birinchi sportga olib kelgan, hamma narsani boshidan o'rgatgan. Qanaqa bo'ladi, qanaqa borish kerak, gilamga chiqarishdi, belbog' bog'lashdi. Birinchi murabbiy, birinchi ustoz belbog'ni bog'lash kerakda beliga. Ha. O'sha birinchi bog'lab meni gilamga chiqargan. Gilamda men borgan vaqtlarim 3-4 yoshligimda qo'rqqanmanda gilamga chiqishga. Chunki bog'lar yiqilganda meni oldimdan bir-birini uloqtirib tashlagan. Biroz yoqib tashlagan. Men ko'rib qo'rqqanman endi gilam qo'rqinchli bo'lsa kerak o'rtaga chiqsam mana. Yo'q, qarasam qo'rqinchli emas. Yaxshi chiqdi. Endi haqiqatan ham sportchi oilasidan desak ham bo'ladi, chunki mana dadangiz Alisher akamiz ham o'zi ham katta sportchi, o'zi ham respublika chempionlari bo'lgan. Alisher aka, masalan, sizni juda ham bir yoshlik paytidan qiynaganmi yoki bir sekinastalik bilan bir o'qituvchilik qilib, ustozlik qilib o'rgatganmi yoki juda ham bir nima deydi, qiyinchilikdan tayyorgarlikka tashlaganmi, qanday bo'lgan? Qiyinchilik bilan, faqat qiyinchilik bilan. Ayamasdan-a? Ayamagan va ayamasdan trenirovka qildirgan. Trenirovkamiz 5-dan 7-gacha boshlanardi. Kattalar qanaqa trenirovka qilsa, shular bilan bir xil trenirovka qilganman. Umuman ayamasdan faqat birasoq qildirgan. Birinchi olib kelib, shu mana shuni qilasan, mana shuni qilasan. Faqat kurashtirganda mana o'zimda katta bolalar bilan, kichkina bolalar bilan ham ko'chada ham kurashtirgan. Shu bilan qiziqib shu sportga mukammal bog'lanib qolganmiz endi oilaviy. Ha. Ukalarim hammamiz. Endi mana bir tarafda sport, ikkinchi tarafda maktab o'qish. O'qish qanday bo'lgan? O'qish endi 1 sinfga borganman. Maktabga borganimda ham endi sportsmen, yaxshi mukammal o'qimishli bo'lishim qiyin. Shuning uchun hozir bari uni hayolda sport turadi-da. To'g'ri. Men endi maktabga borganimda qiziqishim fanlarga 2-3 fanga qiziqish bo'lgan endi. Birinchisi fizkultura, ikkinchisi
Jahon tillariga qiziqqanman, rus tiliga, inglizchaga. Keyin tarixga qiziqqanman. Qolganlarni ham endi eflaganman, u endi jo bunaqa ishlamas, endi baribir sportda bo'lgan xayolim. Sharofatning qarangki, mana birinchi ustozi mana dadam dedingiz. Endi mana shu dadangizdan ko'p narsani o'rgandingiz. Endi qarangki, hozir mana katta-katta sport arenalarida musobaqalarda qatnashib yuribsiz. Endi u yoqda Toshkentdagi ustozingiz kim? Shu ustoz haqida ham gapirib o'tsangiz. Toshkentdagi ustozim Gemayev Radik Skandarovich degan inson. Faqat menikimiz, keyingi avlod masalan mana ukalarimni ham murabbiyi. Hammamiz bittada shunda shug'ullanamiz. Men 6 yil oldin kelganman, ular mendan keyin 6 yildan keyin kelgan. Shuni xulosada hozir mashg'ulotlarda olib boramiz. Keyin terma jamoada Farhod To'rayev qo'lida ham shug'ullanaman men. Ular boshqa o'smirlarga boshqa kattalarga Farhod To'rayev. Ularda ham ishonchi bizga katta. Ular hozirgi vaqtda ular xohlaydi Amudaryodan yana qanaqadir palvon chiqishini xohlaydi. Xudo xolasa chiqadi. Yana yosh palvonlarimiz bor. Men hozir sport maktabiga men borib shug'ullanaman. Mangga kelganimda ko'raman bolalar qanaqa yaxshi bolalar bor, talantli bolalar bor. Palvonlar yurtidan baribir palvon chiqadi. Albatta, albatta. Siz mana shu kelajak avlodga bir yaxshi namunasiz. Ibratsiz. Sizdan o'rnak olishadi mana shu kelajak avlod, keyingi mana shu davomchilaringiz. Nima uchun aynan dzyudo? Masalan, o'zbek milliy kurash bor, sambo bor. Endi dzyudo sporti olimpiada o'yinlariga kiritilgan. Ketida bu sport og'ir sport, qiyin-da. Olimpiada bor, har birta sport qiyin. Chunki uni mashaqqati, uni nimalari olimpiada sari yurish juda qiyin bo'ladi. Chunki hamma olimpiadaga tushishni xohlaydi. 4 yilda bir marta bo'ladi. Kimdir umri davomida bir marta borishi mumkin. Kimdir 3 marta borishi mumkin, kimdir 2 marta borishi mumkin. Shuning uchun bu qiyin ham chiroyli sport. Hozir dunyo bo'yicha eng mukammal rivojlangan sport, eng madaniyat tarafidan ham eng chiroyli sport, chunki bizlarda hech raqibga hurmatsizlik, o'rtada turgan murabbiyga hurmatsizlik yo'q. Yutqizgan ham, yutgan ham bir-birini hurmat qilib, gilamdan bir-biriga ta'zim qilib chiqib ketadi. Hamma joyi yopiq, ochiq joyi yo'q. Kiyim-kimonolarimiz hamma joyimiz yopiq. O'g'il bolalarga ham, qiz bolalarga ham mos tushadigan sport. Shuning uchun ham butun dunyo hozir sport, o'sha sportni tanlaganda madaniyat tarafidan. Katta yoshga yetganingizda birinchi sovringiz qachon bo'lgan? Necha yoshda bo'lgan? Endi mayli u jajji paytingizda 18 yil paytingizda, undan keyin katta paytingizda. Birinchi endi o'zi katta o'smirlar o'rtasida o'smirlar o'rtasida 3-chi o'rinda olgan O'zbekiston chempionatida. Kollejda 1-chi kurs vaqtim. O'sha boshlangan, keyin 2-chi kursimda, 2-chi kursligimda O'zbekiston chempioni bo'lgan o'smirlarda va xalqaro turnirlarga chiqishni boshlaganman. Qozog'iston, Qirg'iziston, shu joylar. U yoqda ham nufuzli 2-chi, 3-chi o'rin, 1-chi o'rinlarni olib, sekin 3-chi kursga o'tganman. 3-chi kurs oxirgi yili bizlarga nima berishga, o'qishga, oliygohga nufuzli o'qishga kiradigan litsenziya berish kerak. O'sha litsenziyalikni men qo'lga kiritmaganman. O'sha yil yutqizganman. Menga nasib qilmagandir. Lekin ishlashda davom etganmiz. O'sha yil o'zi yoshlar o'rtasida Osiyo chempionatiga bordim, jahon chempionatiga bordim. U yoqda ham kumush medalni oldim, 5-chi o'rinda oldim jahon chempionatida. Bu yog'iga kattalarga o'zi katta arenalarda, katta musobaqalarga o'zi yo'l ochilgandi. Necha marta jahon chempionatlarida qatnashgansiz? Jahon chempionatida 4 marta qatnashganman. 4 marta. Endi qarangki, mana shu davrda, mana shu bugun kungacha hech bir yuragingizga, ko'nglingizga kelganmi? Shu bo'ldi, qiynaldim, mana shu treningkalardan, mashg'ulotlardan qiynaldim. Sportni qo'yaman, sportni tashlayman degan bir ko'nglingizga bir fikr kelganmi hech? Kelmagan. Umuman kelmagan, bir marta ham kelmagan. Lekin yotsam treningka qilgim kelgan, lekin treningkani tashlab ketaman degan. Men
hozir 23 yoshda bo'lsam, 20 yildan beri shug'ullanaman. Ha, u umrimda 95% o'sha sport bilan o'tdi. Bir marta ham tashlab ketmadim. Bir marta. Shu yoshlikdan men shu sportda yuraman. Orada endi 2-3 kun dam olish bergan bo'lsa ham, baribir sog'inib kelganman-da. Mana shu sportni sog'inaman. Şerefettin Baltabayev, Vanya Palvanımız bana şu yaş vaktinden şu kureş türlerine, kureşin zudu türüge kızıgıp yaş vaktinden beri bana şu spor mektebde şoğlanıp, Elişir Rahim Kolası'da şoğlanıp geldi. Taşkent'te oku bir gün vaktlerinde yaşlı neticeler kolga kırdırdı ki Nüks Şehir'deki Karakalpaksan Devlet Üniversitesi'ne kırıp Cismani Terbiye Fakültesini tügatdı. Ben şu devirde cüde kub neticelerini kolga kırdırıp ana Asya'da sorunlar oldu. Asya birinciliklerde sorunlar oldu. Avrupa birinciliklerinde katnaştı. Jahan birinciliğinde mana hammamız guvoh bo'ldik. Jahan birinciliğinde de yaxshi natijani qo'lga kirdirib qaytdi. Mana hozir yaqinda bo'lib o'tgan Toshkentda judo bo'yicha Grand Prix musobaqasida faxrli 81 kg'dan faxrli birinchi o'rinni egallab, eng tezkor degan, tezkor polvon degan nega yetishdi? 2 sekundda Xitoylik raqibi ustidan g'alaba qozondi. Mana shunday Baltabayev Sharafaddinning izdoshlari, yosh kichkina palvonlarimiz sport maktabida juda ko'p. Xudo xolasa Sharafaddin Baltabayevning, Elyar Masharipdek palvonlarimizning izidan mana shu yetishib chiqyapti. Palvonlarimiz Baltabayevlar oilasidan mana hozir 3 ta palvon o'qishda o'qib, mana shu sportning zudo turi bilan shug'ullanyapti. Xudo xolasa bulardan ham umidimiz katta. Qozog'istonda bo'lib o'tayotgan jahon chempionatida qatnashib, yaxshi natijani qo'lga kiritib keladi degan umiddamiz. Mana Toshkentda o'tkazilgan Grand Prix sovrindori chempioni bo'ldingiz. Endi shu haqida ham bir gapirib o'tsangiz, birinchi raqibingiz angliyalik bo'ldi, ha? İkinci raqib. İkinci raqib, ha? Angliyalik raqibingiz bilan ancha kurashdingiz. U bilan qanday bo'ldi kurashlar? Angliyalik raqibim bilan shunaqa kurash bo'ldi. O'zim mazax kurashdim. Charchoq, vabshe charchoq keldi menga. Og'ir charchoq keldi. Bilyapman, unda ham og'ir charchoq bor. Lekin mana shunda Mang'it Amudaryo shahridan 30 dan ortiq muxlis borgan. 30 dan ortiq muxlis borgan. Ota-onam ham borgan. Shunaqangi eshitib turibman, chida o'g'lim, chida. O'tib ketadi, chida. Og'ir charchoq kelgan. Ikki tomondan nafas qaytadi, uje charchagan vaqtda nafas qaytadi. Og'ir bo'ladi-da, endi o'zim kurashga odam sezadi-da. To'g'ri, to'g'ri. Keyin o'sha chida o'g'lim, chida. Hozir o'tib ketadi, o'zi o'tib ketadi. O'shalarni eshitdim o'rtada turib. Shuncha eshitib ustiga boraverdim, boraverdim, yana boraverdim, yutaman, yiqitaman, yiqitaman. Baribir yiqitdim, Xudoga shukr. G'alabaga bo'lgan intilish. Intilish kuchli bo'ldi. Shuncha muxlisni oldida, Amudaryodan shuncha odam kelib turdi, 1200 kilometrdan. To'g'ri. Shu qanaqadir umid bilan kelganda, men chidamasdan suhbatkani tashlab qo'yganimda, shuncha odamni oldida. Mana to'g'ri bo'lar. Ko'rib boryapmiz, mana ijtimoiy tarmoqlarda har bir g'alabangizni berib borishdi. Sizcha qaysi raqibingiz ko'proq kuchliroq? Deb hisoblaringiz. Qaysi raqibingizda? Hammasi kuchli edi, lekin baribir ichida bitta bo'ladi. Men cho'chimadim, ustozlarim cho'chidi ozgina. O'shanda Qozog'istonlik raqibimdan. Endi u Osiyo o'yinlarini yutgandi o'tgan yil. Lekin bu yil bizlar ikkinchi marta kurashishimiz u bilan. Yoshligimda xalqaro Qozog'istonda xalqaro bitta turnirda unga yutqizgandim. Keyin bu yil Osiyo chempionatida yarim finalda ham kurashib yutgandim. Bir-bir edi. Match revanch edi. Shunga endi nimalarim ustozlarim qozgina cho'chigan. Endi men lekin cho'chimasdan chiqdim. Qanaqadir menda yutib qoldi. Sizga ishonch bor, ishonch bor edi. Chunki men uni oxirgida men yutgandim-da. Shunga ishonch bilan chiqdim, lekin og'ir juda ham og'ir suhbatga bo'ldi. Qanaqa desam bo'ladi. Ozgina soniyalar qolganda menda unda ochko bor edi, vazari bahosi bor edi unda. Oxirgi soniyalarda yiqitib teng bo'lgandan keyin qo'shimcha daqiqalarda yana yiqitdim-da.
Siz mana şu chempionatda, Grand Prix'de rekord o'rnatdingiz. O'sha Xitoylik raqibingizni 2 soniyada yiqitdingiz. Buga qanday erishdingiz? Humo arenaga da bizlar shug'ullanish zalida yotamiz, Humo arenaga chiqmaymiz. Shug'ullan chaqirgan vaqti chiqamizda, uje bizda nimamiz kelganda. Shuni Humo arenada zalga chiqib keldim, shuncha muxlisni ko'rdim. Men Humo arenaga hali chiqmagandim, faqat tayyorlanish zalida yotgandim. Mani oldi u Qozog'istonlik uta raqibim, Tojikistonlik raqibim bilan chiqdi. Tojikistonlik raqibimni u yutdi Xitoylik. Endi men bilan chiqish kerak, lekin men hali Humo arenada nechta odam bor, qanaqa his-tuyg'u, qanaqa bosim, hali chiqib ko'rmadim, sezganim yo'q. Keyin vaqtim keldi, chiqdim arenada odam ko'p, hamma ko'p. Keyin qaradim, hamma qarab intilib turibdi O'zbekistonni xohlab turibdi bayrog'i ko'tarilishini, gimn aytilishi. Çünkü 60-66 kilogramda demon aytilmadı birinci gün. Bizler ikinci gün kurashdik. Qara şu keyin Xitoylik raqibim bilan çıktım. Uje tatgilamga çıktım. Mende hamma narsa uje chiqib ketdi. Hamma kuch keldi menga, yig'ildi. Xitoy endi og'ir bosim, o'zingizning yurtingizda qiyin kurash. Chet davlatda kurashyapsan. O'zingizning yurtingizda hamma shunda familiya o'qilgan va hamma o'rnidan turib qarsak chaladi. Shunaqangi hurmatni endi yo'qotmash kerak-da. To'g'ri. Keyin shuni chiqqanimdan keyin shunda o'zi chiqdim gilamga sezdim. Ama birinchi amalimni o'zi yiqitishga ishonch keldi. Bu menda ikkinchi marta 2 sekund yiqitishim. Birinchi kubok Yevropaga chiqqanimda ham italiyalik Partelli degan italiyalik raqibimni 2 sekund yiqitgandim. Bu menda o'zimda ikkinchi rekord bo'ldi. U Kubok Yevropa edi. Endi bu anaqada bo'ldi. Hamma dunyodagi rekord qo'yildi. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri, haqiqatan ham endi kimningdir qo'ldan kelsa bemalol 1 sekundda yiqitsin-a. Rekordni o'rnatdik, xudo xolasa. Endi mana Grand Prix'da chempion bo'ldingiz. Mana oltin medal sohibi bo'ldingiz. Qisqa hayajonlar qanday bo'ldi taqdimotlarda? Hayajon medalda shu masalan bizlar bu medal uchun yillar davomida tayyorlanamiz. Bir kun ham treningga qoldirmaslikka harakat qilib, yillar davomida tug'ilgan kunga kiyimimiz, to'yga kiyimimiz, hech narsaga kiyimimiz, faqat mana shu bitta medal uchun tayyorlanamiz. Oltin medalni olib tayyorlanamiz olish uchun yillar qancha masalan qancha yillar ketgan bo'lsa ham lekin anaqa shohsupada 1 minut madhiyani aytadi, 5 minut rasmga tushma rasm bo'ladi, 6 minutda shohsupadan tushib ketamiz. Lekin o'shanga yillar davomida tayyorlanamiz. Albatta, albatta. Buning tagida katta mehnat yotibdi, shundaymi? Shuncha madhiya o'zi aytilganda o'zi hamma narsa chiqib ketdi. Hamma qiyinchiliklar esdan chiqib ketdi. Ustozlarni olti o'zimni oqladim. Shuncha 33 million aholini oldida bayroqni ko'tarish. Endi to'g'risi mana shu taqdirlash marosimini ko'rgan paytimizda biz o'zimiz ham hayajon bilan vujudimiz haqiqatan ham bir quvonch bilan ko'zimizda yosh bilan tomosha qildik. Buni haqiqatan ham juda ham bir xursand bo'ldik oilamiz bilan ko'rib. Nafaqat biz butun mana shu tumanimiz ahli siz bilan birga quvonishib, birga his hayajonlashib, birga albatta siz bilan shu medalni qabul qilib oldilar. Sababi bizning tumanga taqdim qilingan sovrin, bizning mana shu Qoraqalpog'istonga, bizning mana shu O'zbekistonga taqdim qilingan sovrin. Bu yutuq hammaniki, bu yutuq yurtimizdagi, bu yutuq shu xalqniki. Sababi siz mana shu xalqning farzandisiz. Siz bilan faxrlanamiz haqiqatan ham Sharofatdin. Bundan keyin ishlaringizda davom tilaymiz. Endi qani Sharofatdin, bu yoqqa rejalar qanday? Kelajakda rejalar qanday? Bu yoqqa ham xudo xolasa endi to'xtab qolmasin. Men shu yurtda men ham faxrlanaman shu yurtda masalan tug'ilganimga. Poytaxtga 1200 km uzoqlikda turamiz. Endi hamma narsa poytaxtda deilsa ham, yo'q, biz isbotladik 1200 km uzoq joyda tursa ham, mana shu sport maktabida mana shunaqa shug'ullanib chiqdik. Men hozir xudo xolasa yosh nimalarga ham o'zimizdan mudoriyadan chiqsa jahon arenalariga xursand bo'lamiz. Endi kelajakda ham maqsad to'xtab qolmasdan mana shu amdori xalqini olimpiada o'yinida 220 dan oshiq davlatda oldida
Özbekistan materyasını yaratsak, ular bari bir ki kızıqadı qaysı Özbekistan'ın qaysı rayonudan, qaysı vilayatıdan, qaysı joyidan qızıqadı. Xudo xolasa qızıqıp 220 ta davlat bilishini xohlayman shunaqa davlatdan. Shunaqa niyatingizga yeting, niyatingizga yeting. Oltin medalni olib kelishga. Albatta bu katta orzu, katta maqsad. Mana shu maqsad sari intilib maqsadingizga erishishingizga biz tilakdoshmiz. Barcha yurtdoshlar, eldoshlar, bundan keyingi ishlaringizda ham omad tilaymiz. Endi mana katta bo'ldingiz, oilali bo'ladigan payt keldi. Buyog'i rejalar qanday endi? Yo, hozir u reja orqaga suriladi. U rejani endi olimpiada o'yinlaridan keyin o'ylab ko'ramiz ustozlar bilan, ota-onamiz bilan. Endi to'g'ri sport ham bir umrlik emas endi. Bu vaqt soati tugaydi bir kun. Oila ham kerak, hamma narsa, oila ham muqaddas. Olimpiadadan oldin hech narsaga chalg'ish niyatim yo'q. Chunki olimpiadada katta mas'uliyat. Mana shunaqa rayonga olimpiada medali yarashadi, xudo xolasa. Xudo xolasa. O'sha medalni olib kelishim kerak, oltin medalni. Hozir masalan shuncha aholining ichida menga shunaqa imkoniyat berilib turibdi xudo tomonidan. Mana shuni olib kelib, xudo xolasa, mang'itga olib kelishim kerak shu medalni. Niyatingizga yeting, niyatingizga yeting. Haqiqatan ham katta orzu. Keyingi masalalar u qolgani. Sharafaddin, yana oilada sizning davomchilar bormi? Albatta, oilada davomchilar ko'p. Xudo xolasa ulardan ham niyatimiz katta. Xudo xolasa 26 sentyabr kuni o'smirlar o'rtasida jahon chempionatida O'zbekistonni Amudaryoni shanini himoya qiladigan ukam Jaloliddin Boltaboyev 66 kg'dan umidim, xudo xolasa, men o'zimni ham umidim katta, trenerlarni ham umidim katta, ustozlarimizni. O'ylaymizki, u ham xudo xolasa jahon chempionatidan oltin medalni olib kelsa, biz yana o'sishda xudo xolasa davom etamiz. Yana boshqa ukalarim ham bor sportda, masalan Shahzod Boltaboyev u ham xudo xolasa Qozog'istondagi xalqaro turnirga ketadi. Undan ham umidimiz katta. Husniddin Boltaboyev deganimiz, u oliygohda o'qiydi, sport nimasida. U ham sportsmen. Endi oilada sportda hali xudo xolasa umid katta. Xudo xolasa, albatta shu Jaloliddinga ham omad tilaymiz. Unga ham mana shunday chempionlik sovrinlari nasib qilsin. Davomchilar ko'payaversin. Haqiqatan ham biz quvonamizki, mana oddiy bir oiladan chiqqan shunday farzand bugun dunyo tanib. Bugun dunyo tanib. Amudaryoning shunday farzandini butun mana shu jahondagi sport ustalari, sport mutaxassislari hammasi tanib. Bugun mana sizga tanbiya berib turmoqda. Haqiqatan bu katta mashaqqat, bu katta mehnat buning tagida yotgan. Keyingi ishlaringizda ham omad tilaymiz Sharafaddin. Haqiqatan juda ham bir yuqori sovringa, yuqori chempionlikka erishdingiz. Rahmat. Bu katta sovrin bu. Men bolalar sport maktabida murabbiy bo'lib ishlaganman. U paytlari Vanya Palvonni sport zalga olib borardim. Vanya Palvon sekin-sekin asta kurashga qiziqishi boshlandi o'g'limning. Men uni mashg'ulotlarga olib borib, kurash sirlarini o'rgatib boshladim. Uning kurash sirlarini o'rgatganda qiziqishi, sportga chanqoqligi menga sezildi o'g'limning. 3 yoshlarda olib borib boshladim mashg'ulotlarga. 4 yoshlarda mashg'ulotlarda boshladi. 5 yoshida bog'chalar o'rtasida bo'lgan musobaqada faxrli birinchi o'rinni oldi. Sekin-sekin musobaqalarga qatnashib 30 kilodan, 35 kilodan musobaqalarni yutib g'alaba qozonib boshladi. Sportdan qiziqishi, chanqoqligi u menga kun sayin sezilib boshladi. Shundan keyin bu Chirchiq internatiga o'qishga olib bordim buni. Chirchiq internatida Gimayev Radik Iskandarovichning qo'l ostiga o'qishga qabul qilindi imtiyozli ravishda. U internatlarda shug'urlanib, musobaqalarga qatnashib, g'olib bo'ldi. 3 marta Osiyo musobaqalarida sovrindor bo'ldi. 4 marta Jahon chempionatiga qatnashdi. Bir necha bor Yevropa ochiq musobaqalarida ham sovrindor bo'ldi.
Grand Prix'de sorundar buldum. 2019 yıl 21 sentyabr günü 81 kilo vazında Grand Prix müsabakasında mutlak galip buldu. Benim oğlumdan fakirlenemem. Xudo xolasa şu 2020 yıl Tokyo Olimpiadasida qatnashib faxrli birinchi o'rinni olishiga tilakdoshman. Sharafadan Mang'itga kelgan paytingizda ham mana shu sport zallarga borib, bolalar o'smirlar sport maktabiga borib mashg'ulotlar o'tkansiz. Kerak bo'lsa shu yosh bolalarga ham sport qiziquvchilarga ham o'zingiz bir mahorat maktabini, mahorat darslarini o'tkansiz. Endi qarang, Toshkentda sharoit qanday? Bizda Mang'itda sharoit qanday? Rahmat, juda ham ajoyib savol. Men kelib haqiqatan ham men sport maktabida shug'ullanaman, borib zallarni ko'raman. Men jahon standartdagi zallarni ham ko'rib yuribman, qanaqa bizlarda sharoit shunaqangiki, jahon standartdagidek. Masalan, sport bilan shug'ullanaman degan insonga mana stadion, basseyn, sport zali, hamma sharoit yaratilgan. Endi shunaqa sharoit bor joydan chiqish kerak, xudo xolasa. Albatta, Toshkentdan qolishmaydi. Toshkentda hech qolishadigan joy yo'q. Men endi terma jamoada trenirovka qilish majburiy. Bizga kontraktda qo'yib qo'yilgan. Bo'lmasa, men Mang'itda kelib ham vaqtimda bemalol sport maktabida trenirovka qilsam ham o'sha formamda yuraveraman. Bitta faqat sport maktabga borib trenirovka o'tishdan tashqari o'zimni maktabimga ham borib bolalar bilan suhbatlashib turaman, yig'ib. Ko'pchilikni yig'ib, men ustozlar chaqirib gaplashib turamiz. U yoqdan masalan sharoit yaxshi, hozir juda ham yaxshi. Hokimimiz, rayonimiz hokimi Sultonboy Rajabboyevich yo'ldoshiga katta rahmat aytaman. Shunaqa sharoit yaratib, sportga juda ham katta e'tibor beradi. Faqat O'zbekiston mana Mang'itda sportga emas, shaxsan o'zimga ham katta e'tibor beradi, e'tiborini yaxshi qaratadi. Har doim qaysi musobaqada so'rab turadi, qaysi musobaqada, qanaqa musobaqada kim bilan tushadi, ustozlarimizdan so'rab turadi. Shunaqa qiziqadigan rahbarimiz bor, masalan, ularga katta rahmat aytamiz. Endi sportchilar chiqursa, ular ham qiziqib, bizlar rayonimiz nomi oshaveradi, xudo xolasa. Sharofiddin, qarangki, mana bir gap so'rayman deb, bir nima so'rayman deb esimga ko'tarilay debdi. Mana ijtimoiy tarmoqda chiqqan siz haqingizdagi ma'lumotlar, xabarlarda mana mudariyalik Sharofiddin Boltaboyev chempion bo'ldi. Qo'shimchasiga mana Vanya deb qo'yibdi. Mana sizga nima uchun Vanya deyishadi? Shu hammada bu qiziqarli savol bo'ldi. Endi hamma bilishi ham kerak, vaqti bo'ldi. Yoshligimdan shu endi bilmayman, shunaqangi bir Vanya degan taxallus olganman. Hozirgacha faqat O'zbekiston emas, chetdagi raqib do'stlarim ham, chetdagi sportchi do'stlarim ham Vanya deb chaqiradi. Men endi o'rganib ham ketganman. Endi bu taxallus hammada bo'ladi. Asli bu taxallus yoshlikdan bormi? Yoshlikdan bor. U oilada chiqqan taxallus. Amudaryoda tug'ilgan taxallusi ham. Amudaryoda tug'ilgan. Buni kim qo'ygan sizga bu taxallus? Taxallusni o'zim dadam qo'ygan. Shu qanaqadir shu vaqti Vanya degan multfilm bo'lganmi, nimadir qiziqarli bo'lgan, men shuni faqat shu multfilmni ko'rgan bo'lsam erkalatib Vanya deyishgan. Vanya deyishgan. Shundan keyin mana hozirgacha hamma Vanya Vanya deb keladi. Shu o'rganib ketganman. Bir murabbiy, trenerim faqat Sharofiddin deydida. Bir kun yig'ilish bo'lib turganda men o'rtoqlarimga suhbatlashib turibman. Sharofiddin, Sharofiddin deb baqirdim, men eshitmadim. Endi e'tibor bermay turibman, gaplashtiribman. Vanya desa bittada qaraganman. Shundan keyin kulib Vanya deb chaqiradi. Haqiqatan ham shu birinchi navbatda shu nima uchun Vanya deb chaqirishar ekan deb so'rayman deb esimdan ko'tarilay debdi-da. Mana ma'nosi bor ham. Bilib oldik endi. Tashrifingiz uchun katta rahmat Sharofiddin. Bu keyingi ishlaringizda ham, keyingi mana shu harakatlaringizda ham omad tilaymiz. Bundan ham katta-katta chempionlikni qo'lga kiritishingizga nasib qilsin. Aziz yurtdoshlar, bugungi didor ko'rsatuvimizning aziz mehmoni Toshkentda 20-22 sentyabr kunlari sportning dzyudo turi bo'yicha o'tkazilgan Toshkent Grand Prix musobaqasining
mutlak galibi 81 kilogram vazındaki çempion Şerefettin Baltabayev bo'ldi. Şerefettin teşrifiniz için katta rahmat. Omad tilaymiz. Sağ olun, salamat bo'lin. Rahmat. Rahmat sizga. Yaxshilikda, xudo xolasa bundan ham ko'p medallar bilan ko'rishasiz. Xudo xolasa. Omad yor bo'lsin sizga. Rahmat. Ko'zda yoshda qalqib turibdi olam. Rizq ro'zin terib yuribdi odam. Kimdir uyim deydi, kim esa bolam. Mayli yaxshi, mayli yomon bo'laylik. Omonat dunyoda omon bo'laylik. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi dastada ko'rishguncha. Rahmat tashrifingiz uchun. Hatto qadam zo'r bir mazmunli suhbat yaxshi.